Armiyasi 33 ta askardan iborat bo'lgan davlat borligini bilasizmi? Bu o'sha hammamiz bilgan Monte Carlo vatani Monaco hisoblanadi. Monaco davlati dunyodagi eng kichik davlatlardan biri. Shuningdek, xavfsiz ham hisoblanadi. Chunki uni himoyalovchisi Fransiyadir. Monaco davlati shuningdek dunyoning eng boy davlatlaridan biri, ya'ni 32% aholisi millioner hisoblanadi. Monacoda aeroport umuman yo'q. Shunga qaramasdan turistlar tashrif bo'yicha yuqori o'rinlarda turadi. Chunki dunyoda mashhur kazino Monte Carlo joylashgan. Monaconing tub aholisi Monte Carlo kazinosiga kirish qat'iyan man etiladi. Faqatgina turistlar kira oladi. Agar tub aholisi kirib qolgudek bo'lishsa, qamoqqa hukm qilinadi. Agar Monaconing fuqaroligini olmoqchi bo'lsangiz, buning umuman iloji yo'q. Hattoki 50 yil yashasangiz ham, faqatgina qirolning ruxsati bilan uylanib, 10 yildan keyin ola olishingiz mumkin. Agar fuqaroligini olsangiz, haqiqiy luxury hayotni his qilasiz. Bu videoni Monacoga bormoqchi bo'lib yurgan do'stingizga yuborib qo'ying.